Şu günlerde men eli yurtga jar solyapman. İltimos qilib chiqyapman. Yosh bolalardan boshlab homilador emizikli, chol kampirlargacha. Yalangoyoqda yuringlar. Kun isidi, yana 5 oy vaqtimiz bor. O'zbekiston sharoitida qum tuproq bo'lishi shart emas. Asfalt, beton istayashgan bo'laveradi. Rosa yer isigan paytda, qizigan paytda yalangoyoqda yarim soat 40 minut issiqda yursangiz 10 yillik, 5 yillik sovug'ingizni yer tortib oladi. Kasallik qolmaydi. Bu unutilgan sunnat hisoblanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ummatim ba'zan yalangoyoq yurib tursinlar deganlar. Musulmon sifatida yaxshi niyatda sunnatlarni qilamiz-ku, savob bo'ladi. Xushbo'y surtamiz, misvoq qilib tish yuvamiz, pokizalik, tirnoq olamiz. Yaxshi niyat bilan bu ishni qilsak, oxiratimizga ibodat savob ham bo'ladi. Shuning uchun juda ko'pchilikka bu gaplar aytib chiqyapman. Hafsala qilinglar, erinmanglar, og'riqlar qoladi, allergiya holatlar yengilladi. Ha, sovuq o'tib qaqshab bo'ldik. U ota bobomizning sandallari hozir yo'q afsuski. Oyoqdan o'tgan sovuq. Shuning uchun bu sunnatga qo'ldan kelgancha amal qilaylik, foydasini bilinglar. Nechta odam menga rahmat aytayapti, foydasini bilib, sizlarga tavsiya iltimos shuki, buni bil mana yo'lga qo'yaylik. Butun el yurtimiz qilsa qani edi shu amaliyotni. Salomat bo'linglar, xayr.